aynan ona uchun bozor qilardilar. Onalariga bo'lgan muhabbatlari boshqacha edi. Yoshligidan 6 yoshda namoz o'qigan bu bola. Bismillahirrohmanirrohim. Uzkuru mahosina mautakum. O'tganlaringizni faqat yaxshi sifatlarni eslanglar degan. Umrimizni bekorga sarflamaylik, faqat yaxshilik qilaylik. Dunyoda ham oxiratda ham yaxshilikning mukofoti albatta yaxshilikdir. Yaxshilikning mukofoti jannatdir. Dunyoga kelgan har bir insonning umri vaqt ko'rinishida to'xtovsiz o'tib boradi. Bu dunyodan ketish muddati yetganda unga bo'ysunib, dunyoni tashlab ketishdan o'zga chora qolmaydi. Ketish vaqti esa bugunmi, ertami, qachon kelishi insonga noma'lum. O'tayotgan har bir lahza inson hayoti va umrining bir qismidir. U qiyomat kuni insonning foydasiga yo zarariga guvohlik beradi. Ulamolar o'tayotgan vaqt haqida shunday deganlar. Vaqt betaraf bo'lmaydi. Yo senga qadrdon do'st yoki ashaddiy raqib bo'ladi. Ya'ni o'tgan vaqt insonning yo foydasi yo zarariga hujjat bo'ladi. Bugun siz bilan xotirlamoqchi bo'lgan insonimiz umrning har lahzasidan munosib foydalana olgan va o'z so'zini aytib keta olgan shaxsdir. 5 yoshligidan mana shu albi bilan yotlab olgandim. Maktabga qaynisiga chiqishimni qizlar bilan borardim maktabga. O'qituvchilar "Bering shu bolangizni, biz o'qitamiz" deyishardi. Men aytdim, "Yo'q, unda kichkinagina ku, o'zi hali kattaroq bo'lsin" deb 7 yoshda maktabga berganmiz. Maktablarda ham juda a'lo o'qigan. Maktabga shu maktabga ko'chib kelgan yilimiz berganmiz. 1 sinfga kelgan. Erqimillaganda biz bu yoqqa ko'chib keldik. Shunda u anaqa 3 asrga narida maktab edi. O'sha yerga borib, 1 sinfda o'qigan. 1 sinfda alochi bo'lib o'qidi bu. Juda ham qiziqardi o'qishga. Sal kattaroq bo'lgandan keyin bu 3 yil o'tdi o'qigandan keyin 198-chi maktab ochildi o'zimiz mahallada. O'tgan o'tdi. O'qidi, yaxshi o'qirdi, doim o'qituvchilari ham juda yaxshi ko'rishardi. Men 8-sinflarda o'qigan paytimda, bular 10-sinfda o'qishgan paytda bu navoiyshunoslikka shunchalik qiziqqandilarki, maktabimizda juda katta tadbir o'tkazganlar. O'zlari Alisher Navoiy rolini o'ynaganlar. O'shanda maktabimizga Sora Ishonto'rayev va Erkin Komilov, Nabrahimov, Zikr Muhammadjonov bu o'sha buyuk artistlarimiz Hamza teatrini artistlari hamaligi kelishgan. O'shanda juda katta zalda shunaqa to'la odam bo'lganki, men haligacha ham eslayman shu narsani. Shunda kiyinib qatdandir olib kelganlar shu Navoiyni kiyimlarini. Hassalarigacha ham olib kelganlar-da, ishonasizmi? Shu sahnaga chiqib, shu g'azallarni o'qib, ruboiylar o'qib shundan qilganlarda shunaqali qarsevozliklar bo'lgan, shunaqali naqiyan shunda men hech esimdan chiqmaydi. Zikr Muhammadjonov marshi Alloh rahmatiga olsin. Men hozir xuddi nazarimda Alisher Navoiy tirilib kelgandek bo'lgan deganlarni eshitganman. Lekin shunaqa Navoiyshunos bo'lgan, bu Navoiyni maktabdaligida yaxshi ko'rardi. Navoiyni gapirmasa bo'lmasdi. 9-chi sinfda o'qishib o'tganda Navoiyni olib chiqishgan teatr qilishib. Shunaqa Navoiyni juda o'qib ilmini yaxshi rivojlantirganda o'rganib olgan o'ziga shunaqa hammaga shu Navoiy to'g'risida gapirmasa iloji yo'q edi. Albatta gapirardi, she'rlarini yaxshi ko'rardi, kitoblarini qayerda kitoblari bo'lsa olib kelardi, o'qirdi. Hamma kitoblarni o'qib chiqqan. Shunaqa yaxshi ko'rardi-da Navoiy. Musulmon odam, iymonli odam
hayotni faqat imtihon deb biladi. Kayf safo deb bilmaydi hech ham. Rohat bor. Haloldan rohatlanish, lazzatlanish, xursand bo'lish, baxtiyorlik, saodat, ne'matlardan foydalanish. Ammo imtihondir bu. Halol hayot kechirishlik iymonli odamning asosiy e'tiqodi bo'lish kerak. Yaşlıgiden 6 yaşta namaz okuyan bu bala. Buğumuz vardı la, her babu oturduk. Şurada uğrayanım, oturgan, uşalarını aldı oturup, ağzı kişinin akı yatla valardı. Her bitti, ciddi bir yası oturdu. Ne meddese, şimdi yatla valardı. Oturup alıp, şu buğumuna ana kılgendi, uğrayan vagen, namazlarını 6 yaşta namaz okuyan. Beni baktım şundaki, beni terbiyem bulan ata anam, babam ve mamam ve o kişinin ataları, anaları hem şugullengen. Dadamın buğuları. 100 yaşları da, ben 10 yaşlıydım, 3. sınıfta okurdum. Uşan geçe, maşrablarını, huvaydağlarını, navaylarını okuyan bir atın bibi yediler. Ben başka balalarga okşayıp, köçelerde topalan kılıp, ya bir kıyımım kırıp gönmez. Anam aytadılar da hazırım, elhamdülillah anam 80'e kirdiler. Ülkelerimge etediler. Bu akeyler umurda bir köçede bir kimi kirbolup ya bir nümü bugenmez. Her daim o şey buğularını aldı da yaşlıgımdan bir kette gokşap uskenmen de yaş kette gokşap. Şu keyin ishladi. Birinchi Sharq Yulduzda ishladi. Guliston jurnallarida ishladi.
Suhbatlardan birida Domla umrni qadr qimmat va nafislikda hech narsa ila o'lchab bo'lmaydi. Agar 1000 yilni behuda sarflab, so'ng tavba qilib, sizga umringizning oxirida saodat nasib etsa, abadul abad jannatda yashaysiz. Shunda siz uchun eng sharafli narsa oxirgi lahzadagi mana shu hayotingiz ekanini bilasiz. Vaqt eng mukammal ne'matdir. Unda hech qanday ayb yo'q. Aybdor undan foydalanmayotgan insonning o'zidir. Shuning uchun vaqtning qadriga yetgan zohid tobiinlardan biri Omer ibn Abdu Qaysga bir kishi "Menga biror narsa gapirib bering" deganda unga "Quyoshni ushlab tursang, gapirib beraman." Ya'ni vaqt to'xtovsiz o'tib ketaveradi. Hech ortga qaytgan emas. Uni qo'ldan boy bergan odam o'zidan ko'rsin. Endi uni topa olmaydi. Chunki har bir vaqt o'z haqqiga ega. Kecha qilmagan ishimni bugun qildim-ku degan odam o'zini aldayapti xolos. Men vaqtimga xiyonat qilmayman. Xafa bo'lma, vaqtim yo'q degan ekanlar. Madrasa va masjidni yaqinligi bizni yaqinlashtirdi. Yo, men hozir bormayman, onam oldin boradisa, yo, hozir siz obaraman, men obaraman, siz juda xizmat qildingiz bu Qur'onga deb hajliga borib keldi o'shanda. O'zini o'zgartirish kerak inson, oliy darajaga. Qur'onda oyat bordi, innalloha la yug'ayiru ma biqaumin hatta yug'ayiru ma bi anfusihim dedi Alloh taolo. Birorta insonni, birorta qavmni o'zgartirmayman men dedi Alloh taolo. U o'zi o'zini harakat qilib o'zgartirmasa. O'zidagi narsani o'zgartirmasa dedi. O'zidagi narsa nima desa, mufassirlar aytadiki, tafsir yozgan olimlar, o'zidagi narsa qalbi va aqli. Aqli bilan qalb mutanosib bo'lsa inson mukammal bo'ladi. Islom oliy ma'hadini bitirganimizdan keyin Qo'qondosh madrasasiga o'qituvchi mudarris bo'lib keldik. O'sha yilda Anvar Qori domla ham ustozam shahar bosh imom xatibi bo'lib tayinlandilar 99-yilda. Madrasa va masjidning yaqinligi bizni yaqinlashtirdi. Kunlik namozlarda namozdan keyin domlani suhbatlari, keyin xonalarga kirib yaqindan bir tanishib bizni yaqinligimiz o'shandan boshlangan. Men shu madrasada mudarris bo'lib ishlab turgan chog'imda Anvar Qoraka bir kun chaqirdilar-da, men shaharga bosh imom bo'ldim. Hozir meni o'rnim bo'sh, Yangi Oboddagi o'sha masjidga imom xatib kerak deb meni o'sha yerga taklif qildilar. Men asosan ko'p narsalarni ma'ruza, so'z san'atini, kitobga mehrni, ayniqsa Hazrati Navoiyga bo'lgan munosabatni Anvar Qorakadan o'rgandim desam to'g'ri bo'ladi. Biz shu yoshligi esimiz tanigandan beri otamni eslasam, doimo qo'llarida kitob. Kitob yig'ishi eng yaxshi ko'rgan ishlari kitob mutolaa qilish va kitob yig'ishlik. Shu kutubxonani yosh esimni tanimanki, shu kutubxona bor. Doimo qaysi qatga boradigan bo'lsalar ham, masalan, o'sha chet mamlakatlarga arab masalan hajga borgan paytlarda ham doimo kitob olib kelganlar. Har doim bir so'mka, ikki so'mka har doim kitob bo'lardi. Va bu yoqda ham har hafta o'sha Sharq nashriyotiga, Sharq ziyokori do'koniga borib yani o'sha kitob olam do'konidan har haftada bir 10 ta 20 ta kamida 10 ta 20 ta kitob doimo olib kelardilar va o'shani hammasini o'qishlikka doim vaqt ajratardilar. Har kuni qanaqa charchab kelishdan qat'iy nazar, qanchalik ishlari ko'p bo'lishdan qat'iy nazar, har kuni kitob o'qimagan kunlari yo'q. Men islomiyman. Ustoz bir yangi kitob chiqsa ham, badiiy kitob chiqsa ham birinchi bo'lib menga aytardilar. Yaxshi kitob chiqibdi, oling deb turib. Meni gohida telefon qilib aytardilar.
Çünkü men yonlarida o'rinbosar bo'lib, kotib bo'lib ko'p yillar xizmat qildim. O'zlari aytdilar bir kuni Suyuma G'aniyevani Xondamirni Makarimul Axloq kitobi chiqibdi. Tez shuni oling dedilar, oldim. Hazrat Navoiy haqida 10 jildlik o'sha Hazrat Navoiyning asarlari chiqibdi. Oling dedilar. O'zingiz sotib oling dedilar. Oldik. Qanaqa bir yangi bir asar chiqsa menga aytardilar. Biz ko'pincha kutubxonalarda uchrashib qolardik. Alloh taolaga oshiq bo'lgan kishi kechalari uxlamaydi dedilar Hazrat Navoiy. Boshqa kitoblarda ham ko'p keladi. Uxlamaydi. O'zini poklaydi. Vujudini poklaydi, nafsini poklaydi. Havoi nafsdan Allohga yetmoqchi bo'lgan kishi hasad bo'lmaydi, kibr bo'lmaydi, shahvat bo'lmaydi, g'ibat bo'lmaydi. Mana shular bilan kurashish oson emas, bu aytishga oson. Bunday insonning qalbidagi yomon narsalar bilan kurashish oson emas. Shuning uchun balolanish bu. Mubtalo bo'ldim senga degani, nafsimga mubtalo bo'ldim u, ammo nafsimdan chiqib senga oshiq bo'lishim qiyin bo'ladi degan ma'nolarni boshqa g'azallarda ham beradi. Alovda Masir domla bilan bularcha yaxshi edi, ulardan dars olgan. Shular bilan birga Qur'onni tarjima qilishdi. O'sha yerda. Katta ish bo'lgan o'shanda ham. Shuni o'tirgandan keyin o'sha Alovda Masir qo'ymasdan buni hajga olib ketdilar. Siz anaqangiz keldi, siz hissa qo'shdingiz o'tgan edi. Hajga borib keldi. Yosh bo'lsa ham, yo'q, men hozir bormayman, onam oldin boradi desa, yo'q, hozir siz oboraman, men oboraman, siz juda xizmat qildingiz bu Qur'onga deb hajlarga borib keldi o'shanda. Ulamolar ichida o'zlarini fidokorliklari, ilmlari, qaysidir ma'noda kechirimliliklari, keyin o'z xizmatlarida sodiq ekanliklari hammamizga tashlanib turardi. Juda ko'p sifatlari hamma ahli ilmlarga ibrat edi. Hamma insonni boshda sinov bo'lib o'tadi. Alloh taolaning taqdirida bo'lgan sinovlar. Ularni boshlardan bir og'ir sinov o'tganda domlamizni qahramonliklari, matonati, jasoratini biz ko'rganmiz-da. Shunda ular aytadilarki, meni
halkını duası alıp kaldı. Bütün Özbekistan halkıya az yine kıyan hizmetimi evazıge ulanın duası beni alıp kaldı, asrap kaldı. Ben o dünyanı bir madde korup geldim derdi. Ve kiginçelik yakışı bugünden keyin ko'p şu hatıralarını eslab meni üstümde bugün numaralarını hammasını men keçirganman, keçirdim derdi. Çünkü keçirimlilik juda uluğ sıfat. Allah Teala keçirgan benden keçiremen deydi. Ulamalar hiç kaçan gine saklamaydı. Ana şu korsatunu koruyatken azlarımız daim esde bosun ki ulamalar gine saklamaydı. Ulamalar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Bismillahirrahmanirrahim El-Ulema'u Varasatul Enbiya. Ulamalar peygamberler mirasxo'ridir. Peygamberlerden dinarlar, dirhamlar kalmagan. Ulardan ilim kalgan. Ana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluga ergashgan barcha ulamolarda şu sıfatlar bo'lgan. Kamtar edilir, ilimge juda berilgan edilir. Shularning orqasidan bize qarindoshlar, jigar. İnsanını insan kıladigan, hakka yakınlaştıradigan nazargahı ilahi bu kalptir. Hazreti Navoiy, Kabe kıblemiz, Kabe-i Muazzama kıblemiz. Lekin ondan hem uluğ Kabe bu kalp dediler. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam, İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve amvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum degenler. Allah Teala sizlerine suratlerin gizge karamaydı çünkü ozi bergen. Mali dünyanı hem ozi beren. Mertebanı hem ozi beren. Lekin sizlerinin kalplerin gizge karaydı degen hadis var. Allah Teala hem işi insanın kalbine karab duradı. İnsanın kalbi trik olsa o trik insan kısablanadı. Kalp insanını Allah'ın aldığı mertebesini ve insanlığını belgeleyir.
Bu kişi kiyinişte ham, bir acayip bir nafasat bilen kiyinirdiler. Odam bu kişinin sohbetleri de, bir körgen adamın özü bir muhlis bolup, mahliya bolup kalardı. Adamlar gibi olgen münasebette, samimilikte, kollardan kelgen yardımını verirdiler. Bir günü xonalarda oturupmuz, yanlarda yine iki tane şagirdleri. Bir yigit uylanmagan ekan, yaşları kattaroq ekan, yaxshi ajoyib bir yigit kelib uylanishdan qiynalib, hali shu vaqtgacha uylanolmay. O'zidan katta-katta odamlarni ham bir vaqtlarda dars berib o'rgatdi-da, o'sha vaqt ilgari vaqtlarda bunaqa islomga nima emasdi-yu, keyin o'zini o'qituvchilarigacha dars berdi alohida-da. Shular ham kelishib o'qituvchilar ham dars olishgan. Shu kelishardi shu yerga. Mana ko'p, juda ko'p shoirlar chiqargan. Mendan oshiq har qanday yoshdagi odamni tilini topadigan, o'sha odam bilan do'stlasha oladigan darajadagi inson edilar. Har kimni ham qalbiga manzur bo'ladigan so'z aytadigan. Shunaqangi bir ajoyib bir so'z san'atlari yuqori darajada edi. Biz o'zimiz ham umuman ma'ruza qilishni, notiqlik san'atini mana shu ustozdan o'rgandik desak bo'lar, to'g'ri bo'lardi. Anvar Qorakani hazilkashliklari ham bor edi. Odamlarni kuldiradigan o'rni kelsa yig'latadigan ajoyib bir dilbar inson edilar. Alloh rahmat aylasin. Men bir yoshligimdan bilasiz, siz ham bilasiz, yoshligimizda dushanbagacha omon bo'lsak degan bir kino bo'lardi. Shunda haligi sinfdagi bolalar insho yozishadi. Va bir yigit juda aqlli yigit bo'ladi. Baxt nima degan mavzuda ular. Baxt nima degan mavzuda insho yozishadi. Hamma juda ko'p yozadi. U bola qachon seni tushunsalar shuni o'zi baxt deydi, tamam, shu inshoni topshiradi o'qituvchiga. Sen nimaga buncha kam yozding desa, lekin bu gap qachon seni tushunsalar shuni o'zi baxt, bu romanlarga sig'maydigan gap bu. Shu gap har doim qachon sizni tushunsa shu baxt. Sizni jamiyat tushunish kerak. Qalbingizni tushun. Sizni ota-onangiz tushunish kerak. Tushunmasa qiyin. Juda katta ulamolarimiz o'tib ketdilar. Alloh rahmat qilsin. Marhum Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shayx hazratlari ustozimiz,
Ve ana şularını bir katarda bir kança şehrimiz ulamalar ötüler. Fazıl Karakemizler, ustazımız bölediler. Abdurraş Karakemiz marhum, Allah rahmet olsun, 54 yaşta ötüler. Birileri 58 yaşta, birileri 63 yaşta. Abdülkadir Damlamız bölediler, 50 yaşta ötüler. Kasım Karakemiz bölediler, 67 yaşta ötüler. Gülam Kadir Damlamız bölediler, ular 73 yaşta ötüler. Ve Anwar Karakemiz, Allah rahmet olsun, 60 yaşta ötüler. Biz olimdan o'tganlarda u kishiga xalqni qanaqa muxlis ekanligini ko'rganmiz. Allohni zikr odatlari shu narsa bor ediki, mashinada yuranlami yoki yo'lda yuranlami, har doim va mag'firat so'rab qolamiz. Aynan ona uchun bozor qilardilar. Dunyoda ham oxiratda ham yaxshilikning mukofoti albatta yaxshilikdir. Yaxshilikning mukofoti jannatdir. Domla ota-ona haqida juda ko'p gapirardilar. Ota-onasini yaxshi ko'rgan, ota-onasini ulug'lagan ota-onasini o'ynatib, ota-onasini olib yurgan yigitlarni ko'rsalar ko'zlariga yosh kelardi. Ayniqsa Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Hoji onamizni, onalarini juda ko'p gapirardilar. Aynan ona uchun bozor qilardilar. Onam deb turib juda ko'p eslardilar, chunki o'sha bolaliklaridan o'zlarini erka bo'lganliklarini, ota-onalar uchun juda ham bir e'tiborli bo'lganliklarini juda ko'p aytardilar. Onalariga bo'lgan muhabbatlari boshqacha edi. O'lganlar tirik edi, baribir men bolam ketdi, bolalaridan men xabar olib, ana qilib turmasam baribir anaqa deydi, o'z bola rozi bo'lish kerak. Bolalaridan har doim xabar olib turaman, evaralarni yaxshi ko'raman, juda evaralarni. Xudoga shukr, mana 14 ta nevaram bor. 18 ta evarali bo'ldim. Xudoga shukr, hammasidan xabar olib, shulardan aniq bo'lib turaman. O'lim haq, ammo ko'nikish qiyin. Ayniqsa, elning oldi farzandi, ulamosi o'limiga ko'nikish ikki karra qiyin. Alloh taolo barchamizni vaqtni qadriga yetadigan va undan foydalanadigan kishilardan qilsin. Zero omonat umrning qadriga yetadigan zotlar o'zlarini ham, millatlarini ham, yurtlarini ham
manfaatlardan mahrum qilmaydilar. Hozirgacha o'zimizni ham kasabalarimizga, o'sha paytda birga ishlagan mana shu vakillik xodimlariga doimiy u kishini o'sha buyuk sifatlarini, fazilatlarini doim gapirib turamiz. Bu biz uchun menimcha hayotda unutilmaydigan bir meros bo'lib qolgan. Ustozimiz Anvar akamizni esladik. Alloh rahmat qilsin. Ruhlari hozir shod. Shu suhbatlarimiz ularga yetib borib turibdi. Alloh azza va jalla ularni ajrlarini ko'paytirib bersin. El uchun, vatan uchun, xalq uchun, o'zini millati uchun, dini uchun jonini fido qilgan ustozlarimizni Alloh rahmat qilsin. Ma'rifat ahliga Alloh taolodan baxt saodat so'rayman xalqimizga. Ayniqsa farzandlarimiz salohiyatli bo'lsin. Umrimiz mazmunli bo'lsin. Umrimizni bekorga sarflamaylik. Faqat yaxshilik qilaylik. Dunyoda ham oxiratda ham yaxshilikning mukofoti albatta yaxshilikdir. Yaxshilikning mukofoti jannatdir.